Ассалому алейкум. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Биз сиздерге ноокаттагы чөжөлөрдүн жана тооктардын бааларын көрсөтүп билип беребиз сурап. Андыктан биздин каналыма лайк басыңыздар, катталыңыздар, биздин каналдан алыстабаңыздар. Эже, бул бөдөнөлөр канча сом бар? 35 сомдон берип бердиңизби? 35 сомдон берип бериптир мынакей. Тооктар сиздикиби? Канча сомдон? 300дөн бересизби? Эмне деген тооктар булар? Аралашпай. 300 сомдон экен булар. 300 сомдон тооктар бар экен. Коёнуң канча сом, коёнуң? 450 сом. 450 сомбу? 450 сом экен мынакей. Сеникичи? 600 сомбу? 600 сом экен мына коёнуң. Канча сом бу коён балдары? А? 200 сом. 200 сомдонбу? Канча, 3та баласы бар экен, а? 10тадан 3өө калды. 10тадан 3та калды. Энесичи, энесичи? Бул энеси эмес, бөлөк неме. Бөлөк. Мына каздар кимдики каздар? Каз канча сом? Erkeği 1,5 ming, urg'ochisi. Erkagi 1,5 ming ekan, da, urg'ochisi 1000 so'mmi? Mınakey ko'ringizlar. Bittasiga. Qancha so'raysiz? Assalomu alaykum. Uydiktlar qancha ekan, indiklar? Manalar. Mana 700 mi? Ha, 700 so'mdan ekan mınakey. Qancha oyliklar bular? 4 oylik. Manalarchi? Bular 800 so'mdan ekan. Жанагы бикшестен окшойт. Ага, өрдөктөр ham bor ekan, mana постоянно сатасыздар бу жерде, а? Канча сомдон өрдөктөр? 130 сомдон экен мынакей, көрүңүздөр. Yok, канча сом эме тооктор эке? 500 сом, 500 сом. Mallar 250. 500 сомдон экен. Mallar 250 сомдон экен. Kamı bor. Kamı bor, ha? Assalomu alaykum. Yaxshimi? Huzur o'zingiz. Cho'jalar qancha so'mdan? 200 so'mdan sotaveradi. Ha, qarab turadi. 1000 so'm deyapti, 1000 so'm. 1000 so'mdan to'g'ri, ha? To'qim cho'jalari va 1000 so'm o'tadi ekan. 1000 so'm debdi. 6, 7, 8 cho'jasi bor ekan. 1000 so'm ekan bular. Ha, 300 da. Xo'roz qancha so'm, xo'roz? 1000 so'm. 1000 so'm bu. Kami bormi? Kami yo'q. Kami yo'q ekan. 1000 so'm ekan xo'roz. Va ejan cho'jalarini ko'rchi. Va eja qancha so'm cho'jalaringiz? 45 so'm ekan. Mana burilarchi? 90 so'mdan ekan bularga. Ko'ringizlar. Zakaz olsa nomeringizni aytib qo'ying-da. 778 46 65 50 nomeriga chalib baylanissangizlar bo'ladi bularga. Bularga bulardan sotilib. Qanchada otasiz buni? 100 so'mdan ekan, ha? 100 so'mdan otdingizmi? Sen qanchadan otasan? 160. 160, ha? Qancha oyliqlari? 1 oylik. 1 oyliqlar ekan bunaki. Ko'ringizlar. 160 so'mdan ekan. Tomozda ham bor ekan mana. Mana men o'zim cho'jalarim. O'zingniki ol. Ha, o'zimniki 30 so'mdan berib turamiz bunaka. Ammo o'rdaklarni 50 so'mdan berib turamiz. Bunaka. Ko'ringizlar. 700'ga berib olsa. 150 dedi. 250 dan tanlamalar. Ya qancha so'mdan bular? 200 har xil. Tandoshig'i qancha so'm? 220 dan bor. Chongdorini olaman desamchi? So'ng o'sha 220 shunaqa. 220 so'mdan ekan, ha? Kichkinaroqlari 200 dan ekan, da? 200 dan, ha? Bu qancha oyliklar bular? Alo, taksimi? Qancha oyliklar ekan? 21 kunliklar ekan mana aka. Ya bu cho'zalar qancha so'mdan aka? 50 dan kam bor. 50 so'mdan kami bor ekan. Sizniki moyan? Ha, Ko'ktov. Ya qancha qoldingiz bundan aka? Nima? Sotam. Qanchaga sotasiz? 1800 deb o'taman. Bolasi bilan, 1800 so'm. Qancha bolasi bor? 9 ta bolasi bor. 9 tasi bolasi bor ekan, bunaqa ko'ringizlar. 1800 so'm. 1,5 mingga beraman. 1,5 so'mga beradi ekan. Ha, dakan qancha dakan? Nima? Ha, 2000 kam bor. 2000 so'm ekan bu dakan. Juda kuchli dakan o'xshaydi. Bu qayoqdan dakani shunda? Bunaqa ko'ringizlar. Boshqa kez emasmi? Ya, mana kimniki mana? Buna bolam. Qancha so'm bu? 2000 so'm. Bundan 2000 so'm ekan, mana aka ko'ringizlar. Boshqa keziga chiqdi. Boladan taqib qo'y. Ha, bo'ldi. Tortib bo'lgan. Ya, qancha so'm mana oldi? Bu jersuvi? Cholishmi? Qancha so'm bo'ladi? 1200 so'm ekan mana aka cholish. Xo'roz. Mostagicha? Mostagi ham o'ta cho'ng ekan. Mana aka ko'ringizlar. Qancha berishdi? 650, 700 berishdi. Qancha so'm berdi dedingiz? 650. 650 so'm, 700 so'm berishdi mana xo'rozga. Ko'ringizlar. Solishtiringizlar boshqa bozorlarga ovqatdagi tovuqning bolalarni. Ya bular qancha so'mdan ekan bular? 50 so'mdan. 50 so'mdan bu. Bu 1 oyliklar o'xshaydi. 1 oy. Ortiq cho'ng'ayib qolganlar 100 so'mdan 2 oy. Bolalar 100 so'mdan ekan. Ya bu qancha so'm buni oli? Sura. Mana 200 so'm. Qancha deyapti kaptarlarni? 250 deb o'taman. 200 so'mga. Buni 200 so'mga olyapti. 200 so'mga oldim buni. Oldingiz a? 200 so'm olibdir. Bunalar qancha so'mdan? Ular 500 dan. Juvi 1000 so'm bor ekan bularga. No'xatdagi tovuqning bog'larini bilingizlar, solishtiringizlar. Yapon qancha so'm yapon? Yapon 500 so'm. 500 so'm bu. Bunaqa yapon 500 so'm ekan. Yapon ko'tarilib tur. O'tgan kun bozorda o'zgacha parodasi bor. O'zgacha parod ekan buchi. O'shancha qimmatroq ekan. Ha, bu cho'jalar qanchada otasiz aka? 250 dan kam. 250 so'mdan kam bor ekan mana tovuq cho'jalardan. Ya bo'shat bergishadi ekan. 1200.